28-savol. Javob C javob chiqadi. Kritika qo'yib yuborsak osonroq. Biz kalkulyator ishlashga eng yaxshi usullardan bittasi. Ya'ni osongina faqat ayirishlar bajarsak bo'ldi. Demak, 0.8 ga 0.2 zichliklaridan foydalanib 0.4 zichlik eritma hosil qilinyapti. Kritika qo'yapmiz. Bundan hosil qilish kerak bo'lgan o'rtaga turadi. Ikkita dastlabki eritma mana buni joylashtiramiz. 0.2 bittasini zichligi, bunisi 0 zichligi 0.8, ikkovidan hosil bo'lgan eritma zichligi 0.4. Demak, ayiramiz 0.2, ayiramiz 0.4. 0.4 ga 0.2. Endi bu eritmani millilitrlari kelib chiqadi. Qaytaraman. Zichliklar bilan kritika qo'yganimizda chiqqan narsa bu gram emas, hajmlari kelib chiqadi eritmalar. Demak, 0.2 zichlikli eritmadan 0.4 litr, 0.8 zichlikli eritmadan 0.2 millilitrdan aralashtirish kerak ekan. 0.4 ga 0.2 millilitrdan. Lekin bizda eritmani masalasi gramda, kilogramda berilyapti. Biz buni gramga aylantirib olamiz. Buning uchun zichlikka ko'paytirishimiz kerak. Buni zichligi 0.2 ko'paytiryapman, grammi kelib chiqadi 0.08. Buni zichligi 0.8 ko'paytiraman, eritmasini grammi kelib chiqadi 0.16. Demak, bu eritmada 0.6 gram, bu eritmada 0.08 gramdan aralashtirish kerak ekan. Shunda hosil bo'lgan eritma 0.24 gram bo'ladi. Bizda bu eritma 1200 gram. Shundan foydalanib bu ikkovini topamiz. 400 ga 800 bo'ladi. Qaytaraman. 0.24 gram eritma tayyorlash uchun 0.6 ga 0.08 gramdan aralashtirilgan. 1200 gram eritma tayyorlash uchun 800 ga 400 gramdan aralashtirilgan. Javob chiqadi shunday qilsak.